Assalomu alaykum azizlarim, sog'-salomatmisizlar? Bugun kartoshka va go'shtdan juda ham ajoyib va mazali bo'lgan pirog tayyorladim. Retseptini yoqsa iliq kommentariya va hamda laykilarni kutib qolaman. 3,5 stakan unga 200 gram sariyog'imizni solib, uqalab olamiz. Hamda bir piyola qatig'imizga yarim choy qoshig'ida chayni suvni hamda tabiga qarab tuz solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Hamda bitta tuxum sarig'imizni solib, tuxumli aralashmamizni ham solib, yaxshilab xamir qorib olamiz. Xamirimizni ikki qismga bo'lib, tindirib olamiz. Xamirimizni tinguncha nachinka tayyorlab olamiz. 4 ta o'rtacha kattalikda kartoshka, 2 ta o'rtacha kattalikda piyoz, 300 gram go'sht, tuz, zira, kashnichuru, qora murch solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Hamda nachinkamizni xamirimizni ustiga solib, tekislab olamiz. Xamirimizni ikkinchi qismini yopib, chiroyli qilib tugib olamiz. Chetlarini burma qilib olib, endi ustidan qolgan tuxumimizni oqini yaxshilab surib olamiz hamda vilka yordamida rom shaklini chizib olamiz. Ehtiyotkorlik bilan xamirimiz yirtilib ketmasligi uchun xohishga qarab bezatsanglar bo'ladi. Men qora murch bilan bezatdim. Juda ham ishtahali va ajoyib hid va ta'm beradi. Pechimizni tepapasi yoqilgan holatda 160 gradusda pishirib oldim. Juda ham ajoyib va mazali. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Xayr, salomat bo'linglar.